Videoning nomidan va albatta prevyusidan ko'rganinglardek, bugungi videomizda Melbet o'yinini olma o'yini bo'ladi. Nimaga Melbet o'yini? Tfu, yana adashdim. Videoni boshlanishini adashdim. Obbo, Kitty. Voy, mana bizni Kittyimiz qiz bola qimmat mushuklardan. Qo'rlashni qara. Bu ham meni yaxshi ko'radi, o'sha kompot bo'lib qoldi menga. Mushuklar bilan kelishib ketaman. Bo'ldi, endi chiqib ketaqa video olayman. Bugungi videomizda Melbet bookmakerini olma o'yini bo'ladi. Ko'pchilik o'ynamagandir, lekin Melbet o'yinidagi top o'yinlardan desa ham bo'ladi, chunki bundan yaxshigina daromad qilsa bo'ladi, yaxshigina pul ishlasa bo'ladi. Vaqtiga 10 minut, 15 minut vaqtingizga ketkazasizlar. Va albatta men sizlarga bugun o'rgatadigan strategiya orqali video nomida ko'rgan bo'lsanglar, $1 dan $350 qilsanglar bo'ladi. Ya'ni 10 ming so'm pul tikasizlar, 10 ming so'm pulinglarni 3,5 million qilsanglar bo'ladi. Faqat men sizlarga hozir buni strategiyasini tushuntirib ketaman. To'g'ri, boshida sal qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar va albatta shu videoga like bosib qo'yishni unutmanglar va albatta kanalimizga podpisatsiya qilishni ham unutmanglar. Hammanglarga rahmat kattaga. Bo'lmasa videomizni boshlaymiz. Melbet o'yinidagi olma strategiyasini men o'ynadim, ya'ni 1 soat oldin videoga olishimdan oldin. Va albatta strategiyaga o'xshadi. Sizlarga hozir video tarzida ham ko'rsatib beraman. O'zingizlar bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu strategiya juda ham qiziq strategiya, o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Qancha aniqligiga chiqqanimizni hozir men sizlarga mana ko'rsataman. Bo'lmasa, Melbet bookmakerini Apple of Fortune degan o'yini bor, ya'ni bu inglizchalab, o'zbekchasiga o'zbeklar olma deydi, bu boshqa joyini yozmaydi, aytmaydi ham. 10 ta 11 ta etajli narsa bo'ladi, ya'ni bir ikkita joyida oddiy misol tishlangan olma bo'lsa, yutqizinglar. Tishlanmagan olmalarni topib tepaga chiqishinglar kerak bo'ladi. Oramizda bu o'yin o'ynaganlar bo'lishi ham mumkin. Agar o'ynamaganlar bo'lmaydigan bo'lsa, o'ynab ko'rishlarini ham tavsiya etaman. Eng arzon stavka qilishinglar bu 1600 so'm va bu yoqqa ketaveradi. 1600 so'm, 3200 so'm, xohlasanglar 3000 qilsanglar bo'ladi stavkasini. Hozir bu просто screenshot balansim tepada, balansim ham o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Qaranglar. 10 ta 11 ta etajdan iborat, ya'ni mana 1-chi, 2-chi, 3-chi etaj, uylarga chiqquncha 11-chi etaj bo'ladi, yashaydigan dominglarda. Meni strategiyam 1-qatorda 1 bosasizlar, 2-qatorda 2 tali bosasizlar, 3-qatorda 3 tali, 3 ta ketma-ket bosasizlar. Mana o'zingizlar mana screenshotda ham o'zingizlar ko'rib turishingiz mumkin. Mana oddiy misol, mana 1-qatorda 1, 2-qatorda 2 ta, 3-qatorda mana 3 ta. Ko'rib turibsizlar, men 4-qatorda 4 ta qilmoqchi bo'lganman, lekin 4 ta qilmadim. 4 ta qilish o'rniga, chunki 2-3 marta qilib ko'rdim. Hozirgi videoni ham qo'yib beramiz. 349 koeffitsiyentga chiqa olmadim. Lekin hozir ko'zinglarni oldinglarda birgalikda chiqamiz. Va albatta 3200 so'm pulimi, 3200 so'mmi, 6400 mi, 3200 yoki 6400 lik stavka o'ynadim. Eng arzoni 1600 so'm. Oddiy misol 3200 so'm pulimi men 69, ya'ni 70 koeffitsiyent bilan 69 u 93 o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Eng tepasi 349 koeffitsiyent, ya'ni bu koeffitsiyentga 349 barobar, ya'ni misol $100 pulinglar bo'ladimi, 1000 so'm pulinglarni 349 mingga ko'paytirsanglar 349 ming so'm bo'ladi. Eng tepasiga chiqqanim hozircha 70 koeffitsiyentga chiqdim. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar videoda. Tak, 4-chisini bosmadim. Har doim cho'ta yutqizib qo'ydim, lekin xudo xolasa hozir videoni oxirigacha ko'rsanglar 350 koeffitsiyentga ham olib chiqamiz. Strategiya mana shunaqa. Xohlasanglar chap tomondan men aytgandek 1 1 2 2 3 3 4 4 qilib ketsanglar bo'ladi. O'zi 4-chi bilan tugaydi. 4-qatorni 4 tali qilsanglar o'zi tugaydi, 5-qatorgacha bormaydi. Xohlasanglar 5-qatorga o'zingizlardan xohlaganinglarni qo'shib yuborsanglar bo'ladi. Chap tomondan boshlaganman, mana o'zingizlar videoda ko'rib turibsizlar. O'ng tomondan ham boshlasa bo'ladi. Mana bu yoqda screenshot bor. Summasiga e'tibor beringlar, mana summasiga, mana rasmlarga, screenshotga e'tibor beringlar-da. Hech qanaqa bu Photoshop emas. Mana xohlasang o'yini pulingni qaytarib, xohlasang mana 5 ta strelkadan bittasini bos va 349 koeffitsiyentga ega bo'l demoqchi bu yoqda. Men yo'q dedim, pulimni qaytarib oldim. 223 ming pul, mana ko'rib turibsizlar. Endi bo'lmasa Melbet bookmakerini приложениesiga, ya'ni programmasiga kiramiz va albatta ko'zinglarni oldinglarda men 350 koeffitsiyentga chiqarishga harakat qilaman. Qaranglar, bo'lmasa Melbetga kirdik mana. Aytgancha Melbet bookmakerini bilmaydiganlar yoki men ham shu o'yinni o'ynamoqchiman deganlar uchun shu video tagida silka bor, o'sha silka orqali ro'yxatdan o'tinglar va albatta Asadabdo promo kodi bilan $150 gacha bonusga ega bo'lishingiz mumkin. Melbetga kirdik, 1,412 ming pulimiz bor va albatta mana shu joyda Games joyiga kiramiz. Games joyiga kirganlardan keyin mana bolchi menchi o'yinni ham yaxshi ko'raman. O'sha bolchi menchini tepasida olma turibdi, mana olma rasmi. Mana shunga kirasizlar. Mana qaranglar, eng arzon stavka summa mana minimalni 1600 so'm. Ketaveradi bu yoqqa, 2x bosinglar 3200, 6400 mana ketaveradi, mana ko'ryapsizlar. 3 milliongacha ham chiqdi. Qaranglar, 1600 so'm bilan boshlaysizlar. Sizlarga tavsiya etaman, balansinglarni bir 100 ming, 150 ming bilan o'ynashinglarni bu o'yinni. Chunki oddiy misol bir 10 marta, 15 marta tepagacha chiqib bu strategiyani o'ynashinglar uchun bir kamida 16 ming, 20 ming pulinglar ketadi. Chunki tepaga chiqquncha bir o'xshamashi mumkin. O'shaning uchun tepaga chiqqaninglarcha 20 ming, 30 ming bilan o'ynamanglar. Buni tavsiya etmayman. O'ynaydigan bo'lsangiz endi bitta pog'ona, ya'ni bitta endi strategiyani yutaman, ya'ni mana Melbet bookmakerini aldab sekin soqqasini olaman degan paytinglar
pulinglar yetmay qolishi mumkin. O'shaning uchun 100 ming 150 ming bilan boshlashinglarni tavsiya etaman. Bo'ldi, ko'p gapirmaymiz. Bo'ldi, strategiyani boshlaymiz. Qaranglar. Men chapdan boshlayman. Mana qaranglar. Bir ketdi, ko'ryapsizlar. Birinchi qatori bo'ldi. Endi ikkinchi qatorga o'tamiz. Ikkinchi qatorda ikkita bosamiz. Ikkinchi qatorda ikkinchisi uje yeb qo'ydi. Olma ko'rib turibsizlar, yutqizdik. Yana 1600 so'm. Bir bosamiz. Ikkinchi qator, uchinchi qator, u zo'r ketyapti. Uchinchi qator, u uchinchi bilin. Endi 4-chi qatorga o'tardik. Uje ko'ryapsizlar, 6 koeffitsiyentga chiqdik. 6 koeffitsiyentga. Endi u sizlarga bog'liq. Agar oddiy misol ko'proq summa bilan o'ynasanglar, faqat 10 ming bilan o'ynaydigan bo'lsanglar, video nomida ko'rganinglarda 10 ming so'm degani, 10 ming degani bu 1 dollar degani. 10 ming bilan o'ynasanglar 3,5 millionga chiqarishingiz mumkin. Men bu yerda hozir 1600 so'm bilan o'ynayman. Eng kam bilan o'ynaysizlar, azartga berilib ketmanglar, o'shani ham aytib qo'ying. 1600 so'm, 3200 so'm, har biri 10 mingdan oshirmanglar. 10 mingdan oshirsanglar, o'sha sekin minusga kirib yutqizib qo'yishingiz mumkin. Eng arzoni bu strategiyani aldab ko'proq pul yutib olishingiz mumkin. 1600 so'mni ko'paytiramiz. 349 koeffitsient 558 ming ishlasanglar bo'ladi. 1600 so'm orqali. Agarda sizlar 10 ming bilan boshlasanglar, ko'paytirasizlar 349 ga 3 million 490 ming ishlaysizlar. Lekin 10 mingdan oshirib yormaylar. 1600 bilan o'ynaganinglar ham yaxshi. 1600 orqali 500 mingga chiqazib olsangiz yomon emas. Aldash yo'li, tushunyapsizmi? Ko'p pulinglar ketmaydi. Mana 1600 ketdi, yana strategiya ketdi. Ikkinchi qator bo'lmayaptimi? Demak o'yindan boshlaylik. O'yinni ham chapdan qilib ko'ringlar. Ketdi mana. Birinchi qator ketdi, ikkinchi qator, ikkinchisi ham ketdi, uchinchi qatorga o'tdik. Uchinchi qatori ko'rdinglar. O'sha 6 koeffitsient bilan pulimizni qaytarib oladiganimiz 10 ming pulimiz bor pastda, qaranglar. Endi 4-chi qatorga o'tamiz. 4-chi qator ham zo'r ketdi. O'sha 11 koeffitsiyentga chiqdik. Biling, 27 koeffitsiyentda o'sha yeb qoldik. Ko'ryapsizlarmi? Strategiya bu bor narsa. Yutsanglar bo'ladi, so'qqa qilsanglar bo'ladi. Yana o'ng tomondan boshlaymiz. Birinchi qator ketdi. Ikkinchi qatori ikkitasi ham ketdi. Uchinchi qatori 3tasi biling, 3tasi ham ketmay qoldi. Achimanglar, o'shaning uchun men sizlarga aytdim, 20 ming 30 ming bilan boshlamanglar. Menda bu yoqda summa ko'proqmanda, 1 milliondan ko'proq. O'shaning uchun bemalol qo'rqmayman, achinmayman. 1600 so'm pulim ketyapti. Agar endi boshlaydiganlar bo'lsa oramizda 100 ming 150 ming bilan boshlasanglar, plyusga chiqasizlar. 10 minut, 15 minutda 1600 so'm bilan davom etadigan bo'lsanglar, menga o'xshab 500-600 ming ishlab olasizlar. 10 minut 15 minut ishlab ketdi, qaranglar. O'ng tomonda yana birinchi qator ketdi, ikkinchi qator ketdi, uchinchi qator ketdi, uchinchi qator ketdi, yana uchinchi qator ketdi. Tak, 6 koeffitsient, 4-chi qator ketdi, yana 4-chi qator bilan yana 27 koeffitsient shunaqa bo'lib qoldi. Chiqishi yo'q, hozir ko'rasizlar. Ya'ni o'ng tomondan boshlab yo'q. Endi bu chap tomondan. Agar bu bizning strategiyamiz o'zi bilib olgan bo'lsa, ozgina aldaymiz buni. Qolagan joyimizdan bosib beramiz. Tap, qolagan joyidan bosib berishadi. Tap, 2 martami shunaqa qiladi va albatta yana o'sha o'ngdan chapdan boshlashingiz mumkin. Tap. Pulni olaylik-da, bu pulni olmayapti demay boshqa xayolga borib qolmasin. Yana bitta qilaylik. Tap. Yo'q, endi mana ketdi. Endi chapdan boshlaymiz endi. Bu strategiya bor narsa. Bu o'zim ham shunaqa qilib o'ynab yutaman. Buni qaranglar. Endi o'ng tomondan o'tamiz. Bo'pti, bitta chapdan o'taylik endi. Tap. Oppa, ko'ryapsizlar o'zingizlar. Shu joyda olsam bo'ladi pulni. Agar 10 ming shu joyda tikkanlar, o'sha 6 koeffitsient bilan 67 ming ishlagan bo'ladi. 4-chi qatorga o'tamiz dek, o'sha 4-chi qator parod qilib qoldi. Hech qilsa yo'q, to'xtanglar. Joyni almashtirib tursanglar hech bilmaydi bu. Bu aldash strategiya yo'li. Yana bir ikkita aldab olamiz buni. Tap. Oppa, qaranglar hozir. Yana bitta aldab olaylik. Tap. Bo'ldi. Endi qaranglar chiqamiz. Yana endi o'yindan boshlaymiz. Tap, ikkinchi qator ketdi, uchinchi qatorga o'tdik. Uchinchi qator ham zo'r ketdi. Bismillah, 4-chi qator, yana 4-chi qatorda parod qilyapti. Ko'ryapsizlar, olmalar ishlangan olmaga tushadigan bo'lsa, yutqazasizlar. Yana o'ng tomondan ketdi birinchi qator, ikkinchi qatorda parod bo'ldi. Bu bor narsa, hozir men sizlarga isbotlab beraman. Ikkinchi qator, oppa. Birinchi qator ketdi, ikkinchi qator ketdi, uchinchi qator ketdi, uchinchi qator parod qilib qoldi. Bir 15-20 marta o'xshamay turadi, keyin birdaniga o'xshab ketadi. 150 ming bilan 100 ming bilan boshlasangiz ham 10 marta o'xshamasa 16 ming so'm minus ketadi. 20 marta o'xshamasa 30 ming, 32 ming pulinglar ketadi. O'sha bir 30 ming pulinglar ketgandan keyin bir yoqda 70 ming, 60 ming pulinglar qolgandan keyin o'sha birdaniga 500 ming deb olasizlar. Bu strategiyani aldash yo'li. Boshda sal rasvod qilasizlar. Qaranglar, ikkinchi qator ketdi. Uchinchi qator, oppa, ko'rib turibsizlar mana. 4-chi qator, biling, yana 27 koeffitsient o'ta nimadir bo'lyapti. Boya faqat 69 gacha chiqqanman. Chapdan chap, ikkinchi qator ketdi, uchinchi qator ketdi, oppa, uchinchi qator ketdi, 4-chi qator. Oppa, nima bo'lyapti? 4-chi qatorda cho'ta bugun. 4-chi qatorda cho'ta parod o'yindan boshlaymiz. Faqat 11 koeffitsiyentda cho'ta nimadir bo'lyapti. Ikkinchi qator 2 ketdi, uchinchi qator, unda bitta chiqib kiraveramiz. O'yinni yana boshqatdan boshlaymiz ham.
tak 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 tak. Hozir men yoki deb yangi profil ochib boshqatdan pul to'ldirishim kerak, ya'ni bu yoqdan pullarimni chiqarib yangi profilga pul solishim kerak. Yoki deb bir kunda bir marta bo'ladi bu narsa adashmasam. Endi oddiy misol bir kunda bir 500-600 ming yomon emas u. Mujimo olib bo'ldimda, balkim o'shaning uchundir, uje adashmasam 20 ta bo'lib qoldi. Tak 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 tak, давай. Strategiya bor narsa bu, strategiya bor. 69 koeffitsiyentgacha chiqardim, masalan, chiqarib beraman hozir. Hozir chiqarib beraman sizlarga. Ko'ryapsizlar, mana 6-7 koeffitsiyentda ham pullarni olsam bo'lardi. Olmayapman, ataylab sizlarga tepagacha chiqarib beray deb. Tak, chapdan boshlaymiz. Ikkinchi qatorda 7. Tak, o'ngdan ikkinchi qator yes. O'sha ikkinchi qatorda ham 2 koeffitsiyent bilan olsam bo'ladi. Yo'q, olmayapman, ataylab. Ana 6 koeffitsiyent. Mana 21 ming qilib pulim olsam bo'lardi, olmayapman, ataylab. Tak, 4-qator qilingan. 4-qator nima bo'lyapti o'zi? O'zingizlar ko'rdinglar, mana strategiya o'sha 6 koeffitsiyentda amalladik. Ana 11 koeffitsiyentda ham amalladik. 4-qatori birinchisini bosdik, 4-qator ikkinchisida mana 27 koeffitsiyentdan oshira olmadim bu safar. Cho'ta oshmayapti. Opa, ana qaraydi 27 gacha. Endi 27 ga chiqqandan keyin agar menda qanaqa narsa bo'ladigan bo'lsa, sizlar mana shuni qilinglar. Ko'nglingiz tortganini qilinglar. Opa, ana ko'rdinglar 89,069 koeffitsiyentda ushadim uje. Tak, yana ko'nglingiz tortganini qilinglar. Agar mana shunaqa qaysidadir bir, masalan, oddiy misol, men hozir birdan uje 1 koeffitsiyentdan uje 6 bilan 11 koeffitsiyentga chiqqandan keyin mana ko'ryapsizlar, mana olmani ikkita tomonga qo'ydim. Chap qatori birinchisiga, o'ng qatori birinchisiga qo'ydim, to'g'rimi? Sizlarda ham mana shunaqa qaysi qatorda, masalan, 11-qatorida yoki 11-koeffitsiyent joyida sizlarni o'sha joyda yutqizaversanglar, boshqacha bularni aldash yo'liga o'tishimiz kerak. Hozir men 89 mingga olmayman, atak olgan bo'lardim. Yana ko'nglim tortganini qilamiz. Tushundinglar, qarochi, yoki men tushuntira olmadimmi? Tushundinglar, glavnisi qaysidadir, masalan, menda faqat 11 koeffitsiyent bilan 27 koeffitsiyentda meni aldayapti, tepaga chiqishimga yo'l bermayaptimi? Ko'nglingiz tortganini bosinglar. Ketdi yana, ketdi, taslim bo'lmaymiz, ketdi qaranglar. Tap, 3-qator, tap, hozir chiqib olaylik-da. Yana shunaqa ko'ngil ketgan narsani qilamiz. Tap. Hozir to'xtanglar. Men hozir birdaniga 500 ming so'm ko'zdan oldinglarda pulga ega bo'laman, ya'ni 500 ming so'm pul olaman. O'rgatish uchun pullarni olmayman. Bo'lmasa o'zim olgan bo'lar edim. O'zim o'ynaganimda mana shunaqa pullarni olmayman. 27, 11 larda olmayman, 69 larda, 27 larda olishga harakat qilaman. Chunki bu yoqda sal minusga ham kirib ketmashimiz kerak. Sizlar ham azobga berilib ketmanglar. Men sizlarga hozir o'rgatish uchun mana shu narsaga qilyapman. Men o'zim agar g'alati his etaman, agar shuncha gapirdim, shuncha video oldim, sizlar o'sha like ham bosib bo'ldinglar. Agar mana shunaqa men parod qilib turib, men sizlarga hozir o'sha 60 necha koeffitsiyentda eng tepasi 69 koeffitsiyentga va albatta 349 koeffitsiyentga chiqazib bermaganimgacha men hech qachon video kerak bo'lsa bursat bo'lib ketmaydi. Men sizlarga uchun chiqazib beraman. Tak, ikkinchi qator ketdi, 3-qatori ketdi. Blin. Hozir uje bizani 6 da, ko'pincha 11 da, 27 da aldayapti bizani. Mana to'tingni ko'ta. Tak. O'yindan boshlaylik. Tak. Cho'ta bergisi kelmayapti bu. Bacha, lekin strategiya bor narsa. Tak. Opa, qarang, 11 koeffitsiyentga keldik. 21 ming. Yana 1.600 dan boshladikmi? Ko'ngil tortganini qilamiz demoqchi edim, bo'lmay qoldi. Ko'pchilik aka Melbetdan ham boshqa bookmakerlardan ham o'rgating deganlar uchun mana shu videoni oldim. Kelinglar bo'lmasa boshqa strategiya ham qilamiz. Yana bitta strategiyam bor, o'rgataman sizlar uchun. Birinchi qatori bitta, ikkinchi qatori ikkita, uchinchi qatori uchinchi, to'rtinchi qator 4 ta. Tak, hozir to'xtanglar. Bitta-bittaga to'ramiz mana shunaqa 1, 2, 3, 4. 4-chisida parod qilyaptim, demak, sal o'zgartiramiz. Qarochi, olmalar bir-biridan uzoq bo'lib ketmashi kerak. 1, 2, 3. 4 da parod qildim. Bu yoqqa to'g'ri, bu yoqqa ulab boramiz. Olma bir-biridan uzoq bo'lib ketmashi kerak. 5. 5 endi uzoq bo'lib qoldi, chunki olmalar bir-biridan uzoq bo'lmashi kerak. Bu yoqqa. Tak, bu yoqqa, bilin. 6 koeffitsiyentda parod bo'ldi. Sal parodli qilib qo'ydik. Tak, olmalar bir-biridan uzoq ketmash kerak, bir-biriga ulangan bo'lish kerak olmalar. 3-qator ketdi. 11 koeffitsiyent bizdan aldayapti. Opa. Ana 27 koeffitsiyent ushadi. Endi 69 ushashimiz kerak. Blin. Ikkita chekkani bosmaymanmi-da? Sal pulim ham minus bo'lib qoldi. Sizlarga video olaman deb. Shuning uchun sizlar like bosmasanglar bo'lmaydi. Chunki men bu yoqda 200 mingcha pulni minus qildim, sizlarga ko'rsataman deb. Lekin shu paytgacha 27 koeffitsiyentlarda pulimni qaytarib olsam bo'lardi. Ataylab 69 ga 359 koeffitsiyentga chiqazay deb sizlarga harakat qilib pulimga yetkazib Bo'lmasa shu joyda videoni to'xtataman, chunki videomiz uzun bo'lib ketdi. Shu kommentariyada, ya'ni shu videoni kommentariyasida asablarim buzildi. Ikkinchi qismini oling, strategiyangiz o'xshagan joyini imminni qo'yib bering.
bering deydiganlar uchun ikkinchi qismini olaman. Faqat kam gapiraman. Imminni o'xshagan joyini sizlar uchun qo'yib beraman. Nima deysizlar? Ikkinchi qismini olishimni xohlasanglar kommentariyada yozinglar. Ikkinchi qismini oling Asadbek desanglar, ikkinchi qismini olaman. Faqat unisi bir 5 minut, 6 minutlik bo'ladi. Ko'p gapirmayman. Faqat strategiyaga o'xshagandan sizlarga noldan ko'rsatib beraman. Hech qanaqa odamlar Photoshop, Lahatron deb o'ylamasin. Prosta sizlar iltimos qilinglar, shunaqa video oldim. Men sizlar uchun oldim. Bo'lmasa shu videoga like bosishni unutmanglar. Sizlar bilan Asadbek Abdumollonov bo'ldi va albatta Melbetmi, Vonvinmi qaysi o'yinlarni o'ynashimni xohlaysizlar. Hali Vonvinda ham ko'p o'yinlarni o'ynamaganmiz. Melbetda ham xudolisa ko'p o'yinlarni o'ynab ko'ramiz. Bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Sizlar bilan Asadbek Abdumollonov bo'ldi. Shu videoga like bosishni unutmanglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'xtanglar, achkida xayrlashing. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Robot Asadbek JTS qilmalarmi? Bo'pti. Sog' bo'linglar, yaxshi dam olinglar.